Hozirda muddatli harbiy xizmatni o'tash har bir o'g'lon uchun muqaddas burch va g'ururdir. Bu yo'nalishda ham yurtimizda vatan himoyachilariga, jumladan muddatli harbiy xizmatni o'tayotgan askarlarga qator imkoniyat va imtiyozlar yaratilgan. Misol uchun harbiy qism qo'mondonligining tavsiyanomasi. Shu kunlarda Mudofaa vazirligiga qarashli harbiy qismlarda o'z yigitlik bichini o'tayotgan muddatli harbiy xizmatchilar ana shu tavsiyanomani qo'lga kiritish uchun test imtihonlarini topshirdi. Muddatli harbiy xizmatchilar uchun mo'ljallangan test savollarining umumiy soni 100 tani tashkil etadi. Shulardan 40 ta jangovar, 20 ta ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlik fanlari, 10 ta matematika, 10 ta fizikaga oid savollar o'rin olgan. Shuningdek, askarlarning mantiqiy fikrlashini tekshirishga qaratilgan 20 ta test savollari ham mavjud. Ushbu jarayon 5 ta qismdan iborat bo'lib, 3 soat vaqt berilgan. Shundan 2,5 soat vaqt test sinovlarini yechish, 30 daqiqagacha test sinovlarida belgilangan javoblar varaqasiga ko'chirish uchun vaqt berilgan. Imtihonlar mobaynida kelgusida oldiga aniq maqsadlarni qo'ygan o'g'lonlar berilgan imkoniyatdan unumli foydalanishga, bor bilimini ishga solib, savollarga to'g'ri va aniq javob berishga harakat qilishdi. Tavsiyanomaga ega bo'lgan harbiy xizmatchilar kelajakda, demak, respublika oliy ta'lim muassasalariga kirishda jami qabul kvotasini 5% miqdorida ajratiladigan alohida kvota doirasida tanlovda ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Respublika oliy ta'lim muassasalariga imtiyoz berishda bu ball qo'shib berish tizimi 2019 yildayoq bu qo'shimcha kvota ajratish tizimiga o'tilgan. Demak, harbiy xizmatchilar alohida e'tibor berish kerak, unga ball berilmaydi. Faqatgina qo'shimcha kvota ajratiladi. Oliy harbiy ta'lim muassasalariga kirishda esa o'zlari to'plagan ballning 50% miqdorida ball qo'shib berish bo'yicha imtiyozga ega bo'ladilar. Davlat test markazi mutaxassislari sinovlar tashkil etilgan joylarda mas'uliyat va alohida javobgarlik bilan yondashib, zamonaviy video kuzatuv moslamalaridan foydalangan holda imtihonlarni shaffof va haqqoniy tashkil etishga hissa qo'shishdi. Yana bir jihat, askarlarning harbiy xizmat mobaynida jangovar, ma'naviy-ma'rifiy tayyorgarlik fanlaridan olgan baholari, xizmatda erishgan yutuqlari, namunali xulqi, vazifalarni a'lo darajada bajarganligi ham e'tiborga olinadi. Harbiy qism qo'mondonligi tomonidan oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun tavsiyanomalar berilgan sanadan boshlab 3 yil mobaynida amal qilishi ham qurolli kuchlarimiz safida muddatli harbiy xizmatni o'tagan fuqarolar uchun katta imkoniyatdir. Test sinovlaridan chiqdik va juda ham savollari oson, har tomonlama o'sha kutilgan savollar. Chunki biz mana 1 yil davomida shu ofitser serjantlarimizdan tomonidan shu berilgan hamma bilim ko'nikmalarini oldik, qabul qildik va mana shu testlarda hech qanday qiyinchilik tug'dirmadi. Aytish mumkinki, milliy armiyamiz saflarida xizmat qilish yoshlar kelajagi. Ularning vatanimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shadigan insonlar bo'lib yetishishida muhim ahamiyat kasb etmoqda.